130 ming. 2016-yil 130 000 yurgan mexanika. Corolla, diskalari yaxshi holatda, balonlari yaxshi, zo'r holatda, yangi qilib qo'yishibdi. Salonlari zo'r holatda Corolla. Moshina 132 000 yurgan ekan. Corolla moshinaga потолок qilingan. Salonlarini, orqa salonlarini ham ko'raverasiz, zo'r holatda. Qancha narxi? 8700. Kraskalari toza, kraskalar toza. Ko'raverasizlar, zo'r holatda. Moshina metandan? Nechtalik metan? 90 talik metanda. Ko'raverasizlar, oldidan moshina zo'r holatda. Nasiya savdoga beriladimi? Faqat naqdga beriladigan. Telefon raqamlaring? 91lik 676 1788. Shu nomerlarga bemalol chiqaverasizlar. Moshina генеральный beriladimi? Генеральный yoki o'tkazib olasiz. Xohlagan dokumentdan problema yo'q. Dokumentda вообще problema bo'lmas ekan.